Internet ijtimoiy tarmoqdagi yana bitta eng katta xavflardan bittasi internetni behayolik, sharmsizlik maskaniga aylantirib olishlik. Alloh saqlasin, bu 21-chi asrning epidemiyasiga aylandi azizlar. Birinchidan internetga kirsiz, u reklamani orasida ham kelyapti. Boshqada ham kelyapti. To'g'ri, uni filtrlarini qo'ysak bo'lar ekan, behayo kirmaslikni chorasini ko'rish kerak musulmon odam. Lekin bu internetni eng yomon xofi bolalarimizga mana shu narsani joriy qilish. Bir paytlar o'shunaqa ruxsat berganlar ham chiqqan, masalan, Hizbut Tahrir behayo narsalarni ko'rishlik muboh degan. Kitobida yozgan bu narsani. Qanday qilib mu'min musulmon odam behayo, sharmsiz, uyatsiz narsani ko'radi? Alloh Qur'onda aytayapti, astaezu billah. Qul lil mu'minin yaghuddu min absarihim va yahfazu furujahum. Zalika azka lahum innalloha khabirun bima yasnaun. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga Alloh buyuryapti: "Ey Muhammad sollallohu alayhi vasallam, mu'minlarga ayting, ko'zlarini pastga qaratsinlar nomahramlardan." Nomahramdan ko'zini pastga qaratishlikda Alloh buyuryapti. Ko'zlarini pastga qaratsinlar va o'zlarini farzlarini saqlasinlar, nomuslarini saqlasinlar. Ana o'sha ular uchun eng toza yo'l. Albatta Alloh ular qilayotgan sirru sanoatlarda hammasidan xabardor. Bu narsa ijtimoiy tarmoqni xofimi? Buni biz gapirmasak kim gapirish kerak azizlar? Ijtimoiy tarmoqni xofini gapiramiz, chunki bu eng katta illat. Chunki mana shu internetdagi o'sha behayolik, sharmsizlik oilalarni buzilishiga olib kelyapti. Oilalarni bir-biridan judo qilyapti. Yoshlar o'shi ko'rgan behayo narsasiga hayotida taqlid qilib yashab qo'yishyapti. Oilasidan shuni talab qilyapti, chunki biz bir kunda 5 ta oilani ishiga aralashamiz. Yarashtiramiz, murosa qilamiz, bu narsalarning guvohi bo'lyapmiz. Shuning uchun ko'zimizni haromdan saqlashimiz kerak. Agarki mana Salmon Farsiyning bitta gapini o'qib, men hayron qoldim. Bu zot aytayaptilarki, behayo ko'rish mumkin bo'lganlarga taalluqli. O'lib qayta tirilishim, so'ng yana o'lib, yana qayta tirilishim o'lish oson narsa emas. Jon berish qancha qiyin, aytayaptilar. O'lib qayta tirilib, yana o'lib qayta tirilib, 3 marta o'lib qayta tirilishim menga bir musulmon kishini avratiga qarashimdan yoki meni avratimga bir musulmonni qaratishimdan yaxshiroq degan ekanlar. 3 marta o'lganim yaxshi undan ko'ra, debdilar.